yillar davomida muzlab yotgan munosabatlarga adolat quyoshining tafti tekkanidan buyon do'stlik bog'ida ishonch daraxtlari ko'kka yetib meva bermoqda niyat xayrli bo'lsa oqibati ham xayrli bo'lgay degan ajoyib naql bor til yagona dil yagona o'tmish yagona va albatta yaxlit kelajak tomon intilayotgan diplomatiya eksport har kuni yangi sinov iqtisod kutolmaydi valyuta shakar va yog'dan to ish joyi tadbirkorlarga imtiyoz masalalarigacha kuyunchaklik bilan o'tgan yig'ilish biz hammamiz mana shu xalqqa xizmat qilish uchun xalqni rozi qilish bo'yicha hamma choralarni yechishga harakat qilyapmiz va tugayotgan hafta kitobining boshqa muhim sahifalar